Bir zamonlar yer yuzida shunday bir qavm bor edi. Ular kuchli edi, boy edi, qasrlari osmonga yetgudek edi. Ular bizdan kuchli kim bor deb maqtanishardi. Kibrli insonlar edi. Alloh esa ularga bir payg'ambar yubordi. Uning ismi Hud alayhissalom edi. Hud alayhissalom ularga dedi: "Ey qavmim, faqat Allohga ibodat qilinglar, kibrni tashlanglar, tavba qilinglar." Lekin ular kulishdi, masxara qilishdi. Bizning butlarimiz bor. Biz kuchlimiz. Sen bizga nima ham qila olasan deyishdi. Ular kuchiga ishonishdi, moliga ishonishdi, binolariga ishonishdi, lekin Allohga ishonmadi. Va bir kuni osmon qora edi, shamol boshlandi. Oddiy shamol emas, 7 kecha 8 kun to'xtamasdan esgan shamol, jonni sug'urib oladigan sovuq, dahshatli shamol. Ularning qasrlari yiqildi, kuchli badanlari qulab tushdi, mag'rur boshlari esa tuproqqa urildi. Faqat birgina inson, Hud alayhissalom va unga ishonganlar najot topdilar. Bugun bizning ham oramizda shundaylar topiladi. Pulim bor, tanishim bor, ishonganim bor deydi. Lekin bitta savol: agar Allohdan yuz o'girsak, bizni kim ham saqlab qola oladi? Shu kabi kontentlar sizga qiziq bo'lsa, obuna tugmasini bosib qo'ying.